Qocha, qoch chekkaga mos ekan, ey. Qocha. Mos ekan bu, ey. Astag'firullah. Qarma, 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 qarma. Mosmi bu, ey? Mos. Нормалды, мынау жерге су. Не bu, mosmi bu, ey? Машинени. Xudoy saqla. Ключ ni ol. Бирок 108ге. Ya Alloh. Sizdi mына мас экен. Мындай жыл. Я бул билбеди да, мынаны карачы. Айын машинасынан сүздү да. Кара, канча адам деме. Бул каерден бери токтобой келип атпайсыз? Өзгөндөн бери токтобой келип атты. ППСти сүзүп, бир айдоочу качыптыр. Азыр жолду тосуп, бууп, тоскон аракет кылып атат. Эмне дейт Рамазан? ППСтикти сүзүп качып кеткен водитель өзгөндөн бери токтобой келип аткан. Азырына жолду жап берди. Mana bolam boshqa marhaladan 2400 so'mga sotib oldik. Hozir buni driblingdan ko'rib chiqamiz. Pulga kuymadikmi, uni kommentariyaga yozasizlar. Pulga kuydik. Toma chapa, quiere chapa, toma chapa, toma, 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 toma. Zalda videoga olmay, keyin nima qilasiz? Xotining ichibdi, kayfi bor. Apangmi, singlingmi videoga olmang deyapti. Nima qilasan xotiningni videoga olib, ommaga chiqarib demoqchidaman. Hamma ham ichadi, mana biz ham ichamiz. Erkaklar ichgan payt ayollar videoga olmaydi-ku. Sizlar undan nimaga unaqa echkisizlar? O'zlaringizni xotinlaringizni, tavba qilib, astag'firulloh, videoga olib ijtimoiy tarmoqqa qo'yasan, ichganini ko'tini ochasan. San ham ichasan, man ham ichaman, lekin bizlar xotinimiz videoga olib ijtimoiy tarmoqqa qo'ymaydi-ku. Nimaga sanlar hizzisanlar unaqa? Endi xafa bo'lmagiya, shevangdan bilmadim, qayerdansan? Nima kerak unaqa qilib xotiningni ommaga olib chiqib, bila o'zbek millatini, o'zbek ayollari hurmatini to'kib, "Семья урода не бывает" deydi-ku. Xafa bo'lma, qilgan xotinni videoga olmang deyapti, apasimi, singlisimi, erini, lekin videoga olyapti-da, ommaga olib chiqyapti. Gapim noto'g'rimi, bolalar? Ayollar мужик bo'lib olyapti, короче. Hamma narsa chappa-chang bo'lib ketdi. Переворот, мереворот bo'lib ketdi. Kim olib keldi buni sizlarga? Hay, buni kim olib keldi sizlarga? Kuyatda. Kuyatda. Kim olib keldi? Voy ifloslar. Sizlar nimadir qilyapsizlar-da, kimgadir yaxshi gapiryapsizlar. Kulib qarayapsizlarmi birontasiga? Kulib qaragunga beryapsizmi? Voy, onasini emsin, yana kirgandan qo'yib qo'yibdi shopam. Men xotinim yo'q. Seni bor, enangni sikaman, enangni. Sen bilmasang bor, sen bilmasang bilib ol. U Yortepadagi enang bor, haligi chapqolga kirib ketadi-yu, begovotda ishlaydi enang. Begovotda enangni sikaman. Hushyorxonada. Hushyorxonada. Endi. Sen begovatdagi enangni sikaman. Begovatda enangni sikaman. Begovatda MPSda ishlaydi enangni sikaman. Bilmasang bilib ol. Begovatda enang ishlaydi MPSda enangni sikaman. Ha, bo'pti, xo'p. Ko'rasiz. Ertaga olib kelaman. Ko'ramiz o'shanda. Begovatda ishlaydi enangni sikaman. O скорый da ishlaydigan dadangni o'ziga sikaman. Tushundingmi? Seni uchastkovoy bo'lgan bo'lsang, seni o'zingga sikaman. Tushundingmi? Bilib qo'ygin. Ertaga onamni olib chiqaman oldingga. Ha. Sikmasang, shuni ko'rib qo'yasan. Sika olmasangchi. Sikalmasang, keyin gapirib qo'yaverasan. Tushundingmi? Onamni qo'yaver. Tushundingmi? Seni agar Beguvotda ishlaydigan enangni sikaman, скорый da ishlaydigan dadangni sikaman. Doktor qayerda? Seni Doktor. O'zingiz olib kelaverasizmi? Baylab. Yozinglar, yo'qolsa tez tez. Familiyasi nima buni? Qodirov. Qodirov Milliormi? Kim? Qodirov Elyor. Qodirov Milliormi? Tanimayapsanmi? O'toq? Ha? Jalab urasiz. Ishlamayapsan. Jalab urasiz. Отчество nima? Nima deyapsan? Nima deyapsan va o'toq? Отчество nima deyapsan? Отчество nima deb gapimni? O't o'toq. Ey, urmang kerakmi? Отчество nima aka? Sen yaxshilik bilib qo'ygin. Xo'p, Men senga nima dedim? Отчество ngiz nima? Shuni gapirgin. Tushundingmi? Turib gapir. Tur. Turib gapir. Turib gapirsang keyin gapiraman. Tushundingmi? Shart emas, yozaver. Иди нахуй bo'lmasa. Иди нахуй bo'lmasam. Tushundingmi senga? Ey, sen ishonmading. Sen bilmasang bilmading. Men senga aytdim. Иди нахуй, qochib ket dedim. Sen bilmasang bilma. O dadangni tugul, enangni ham sikaman.